Yaponiya fondi va NHK kompaniyasi Oshin serialini taqdim etadi. 33-qism. Ssenariy muallifi Hashida Sugako, tasvirchi Okinaka Masaetsu, rejissyor Eguchi Hiroyuki. Rollarda Kobayashi Ayako, Otoba Nabuko, Ohashi Goro, Takahashi Etsushi va boshqalar. Film O'zbekiston teleradio kompaniyasi kino markazida o'zbek tiliga o'girildi. Unda aktyorlar Oybarchin Bakirova, Omon Abdurazzoqov, Sayyora Yunusova, Sanjar Sadullayev ishtirok etishdi. Muallif nomidan matnlarni Gulchehra Jamilova o'qidi. Ingliz tilidan Hulkar Azam tarjimasi. Rejissyor Shamsiddin Somiddinov. Ovoz rejissyori Azam Bahromov, muharrir Dilshod Shams.